G'ulam aka. Ha? Rasmingizga termilib, nimani xayol surib o'tiribsiz? Mana shu konsertimdan xayolimda miyamga 15 milliard pul tushdida. Shu miyamdagi 15 milliard qanday kartaga tashlab olsam bo'ladi? Bilmasam, nima mendan so'rayapsiz? A men kartadagi pulni bankomatdan chiqarishni bilmayman-u. Siz o'zi miyadagi pulni kartaga tushirishni so'raysiz mendan. Тупой lar ham ko'payib ketdi. Yaxshisi bankka boraman. Qaysi bankka? Qaysi bank? Erotika bank. Ipoteka bank deng, G'ulam aka. RP o'shada. Ana o'sha RP deb o'qiladi. E, тупой. Tezroq bormasam, miyamdagi pulni xotin bilib qolsa, darrov pul so'rashga o'tadi. Ketdim. A bankomatdan tezroq yechib oling. Hozir xakkerlar ham ko'payib ketgan, lekin yechib oladi.